Ahí está, por lo más ejemplo. Vamos a subirla. Magia, magia, magia. Vamos a subirla, yo puedo subirla. Magia. Magia, mole, bobo. Pase. Ocre, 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 Bahrobo o'ziz bor, shart o'qiydi. Yosh polvon, halol. Mirjalol polvon. Yahlat 200 ming so'm berasiz. Mirjalol polvonga yahlat 200 ming so'm. Zarvoshdan Jamol aka Ahmedovni Boyqush laqabli otlari bilan yahlat 200 ming so'mga halollab ketyapti polvon. Sotiladi. Bizni Navoiyni maydonlari deyam. Samarqandni mana shu katta qo'rg'on, Pastdarg'om. Qani? Qani halollaysan Mirjalol polvon, katta qo'rg'on jarvoshi Mirjalol polvon bataga. Qani Mirjalol polvon aytgan bu. Qani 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 Mirjalol aytgan bu. Qani aytgan bu Mirjalol tashqaridasan hali. Qani aytgan bu kelding. Beyonbegi hisobmi? Hisob amalini bersin. Katta qo'rg'on jarvoshini polvoni Mirjalol polvon omadlarimizdan Mirjalol polvonga bir sarki 200 ming so'm salom berasiz. Jarvoshidan katta qo'rg'on jarvoshidan Jamol aka Ahmedovning Boyqush nomlari bilan jarvoshidan omadini bersin. Takaga teginmang polvon ey. Avtomashinadagi yigitlar. Hozir yig'imizga katta qo'rg'on jarvoshidan Mirjalol polvon. Mirjalol polvon mahkam Mirjalol polvon. Samonga dashma Mirjalol polvon mahkam Mirjalol. Qani mahkam mahkam bu. Qani Mirjalol polvon mahkam bu. Qani mahkam bu qo'l ajratda istang olsa seniki. Yo'q, sodiqdan kelaveradi. Hamid aka. Hamid aka, yosh kelingda Hamid aka. Mirjalol polvon. O'z gapasini qo'ying. Jarvoshidan Yusuf tog'on otlarida Mirjalol polvon bir sarki yo'lladi. Buyoqqa kenari. Mahkamni 51 marralataga ko'tarilgan. Mirjalol polvon. Mirjalol polvon. Shamshiddin Mardiyev otlarida Mirjalol polvon 300 ming so'm yo'lladi. Sniper nomlatlarda Shamshiddin nikomizni sniperida Mirjalol polvon. 300 ming so'm konfizatsiyasi ham bor. Qani mahkam bo'l Mirjalol polvon. Hisob. Katta qo'rg'on jarboshidan Mirjalol polvon.
Bir Jalol Palvon sağ bo'lsin. Katta Qo'rg'on jarboshini palvoni Bir Jalol Palvon. Bir tosh soydan Shavkat boy akani Al-Xatar nomlarida. Kelinglar tezlashtirib. Palvonni o'zi oladi. Vaqtingda lata tronnasini ko'rasan palvon. Bir sarka 200 ming so'm. Bir Jalol Palvon. Harakat qilinglar palvonlar. Qorabaxshon bo'ling palvon, piyoda yaralab ketma. Piyoda yaralab ketma qorabaxshon bo'ling palvon. Qorabaxshon bo'ling, maxshon bo'ling, maxshon bo'ling palvon, qorabaxshon bo'ling. Qani maxsham bo, ehtiyot bo, o'tirg'izingizlar, piyoda bilan o'tirg'izingizlar. Palvon bilan o'tirg'izingizlar. Qani maxsham bo palvon. Qarichalar takalarimiz ham ko'tarilgan. Qani maxsham, maxsham bo palvon. Qani samonga, samonga, samonga deshma hisob. Bir Jalol palvon. Bir Jalol Palvon, jarboshini palvon, Bir Jalol Palvon. Jarboshidan asatagani kellar mamlakatlarida bir sarka 150 ming yo'lladi. Hisob. Jarboshidan Bir Jalol Palvon. Shamshiddin boyning snayper nomlarida. Bir Jalol Palvon, Shamshiddin boyning snayper nomlarida. 400 ming so'm pul berasiz. 86-yil shogirdlarning salomi. Qani 3-chi keladiganingiz. 300 ming so'm olasiz palvon. Salomlar 1-9 galonlayız palvon. 1-9 galonlayızlar palvonlar. Qani mahkam Bir Jalol palvon mahkam bu. Qani Bir Jalol palvon mahkam bu Bir Jalol palvon. Qani mahkam mahkam bu jarboshidan Bir Jalol palvon dedi aka. Piyodalar. Harakat qilamiz, harakat qilamiz palvonlar. Qani Bir Jalol palvon mahkam bo'l, Bir Jalol palvon. Harakat qilamiz palvonlar. Aka tortishuvda. Harakat qil Bir Jalol, harakat qil Bir Jalol palvon mahkam bo'l. Qani mahkam bo'l palvon, hisob. Katta Qo'rg'on jorboshini palvoni Bir Jalol palvon. 1-9 galonladi. Bir chopon, bir joynamoz, bir servis, bir adiyol. 50 mingga Bir Jalol palvon ololadi. Jarboshidan Kamolboyning Lexus nomlarida. Kelaniga tezlashtiring. Ikkita takan olinglar, ikkita takan. Taka to'tariga qani mahkam bo'l palvon. Qani mahkam, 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 mahkam bo'l palvon. Bir Jalol palvon. Bir Jalol palvon. Jarboshidan Bir Jalol palvon. Jarboshidan Yusufboy qanotlarida. Bir jangda Shohjahonning do'stlari hisobidan bir jangda yo'lladi.
91 yigitlar, tarnovli 91 yigitlar. Tifal, bir choynak 50 ming yalonlash palvon. Taga ko'tarilgan. Har harakat qilinglar palvonlar. Yurtim desam birgina. Harun harakat qilinglar palvon. Taga ko'tarilgan mahkam bo'lamiz palvonlar. Ali Mirjalol palvon mahkam bo'lmir Jalol palvon. Jarvoshidan Mirjalol palvonda taga qani mahkam bo'lmir Jalol. Qani mahkam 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 bo'lmir Jalol palvon mahkam bo'l. Hisob. Mirjalol palvon. Jarvoshidan Jamol aka Ahmedov Boyqush nomlarida. Jamol aka Ahmedov Boyqush nomlarida Mirjalol palvon. Zohidjon, Anvarjon Murodovlarning qora chayon nomlari bilan. Qani keldik, esa keldim, qani! Ko'tarib olsang, bo'ldi, teginmang, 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 teginmang. Yo'mbega, hisobni mana bosib kelgan palvonnikini berasiz deyapti. Bir sarga salom berasiz palvonga. Omadlarni bersin. Bir sarga. Kattaqo'rg'on jarvoshidan Jamol aka Ahmedovning Boyqush nomlari bilan. Mirjalol palvon Kattaqo'rg'on jarvoshining palvoni. Mirjalol palvon. Omadlarni bersin.